ismi Ang Cho'ng Qarboy. Abduri Marjorie Kyler. Kichik Nil opisi cho'ng Sara achisi, cho'ng Lizi achisi bilan birlikda qarg'a qoplangan cho'ng o'rmonliq ichidagi bir cho'ng uyda turdigan. Opisi cho'ng Sara achisi, cho'ng Lizi achisining intayin yuqori kishini shurgan turdigan ovozi bor ekan. Ularning yana o'zlariga o'xshash cho'ng, bakmi ko'p qoladigan do'stlari bor ekan, ham ular bilan doim cho'ng yig'ilishlarni qiladi ekan. Bir kuni kichik Nil, "Mama yordamlashaymi?" deb so'rabdi. Lekin ular hammasi boshlarini chayqab, "Yo'q, sen qila olmaysan, sen to'g'ri bakli kichik" deb javob beribdi. "Yo'q, men qila olayman, men kichik emas" debdi Nil. "Yo'q, sen qila olmaysan, sen to'g'ri kichik" deb yana o'xshash javob beribdi ular. Shuning bilan Nil cho'ng qarliq o'rmonliqqa beribdi. U mingib qurib qaqshal bo'lib ketgan bir daraxtning kamiriga kirib, qorlarning lapildab yoqqanini ko'rib o'ltiribdi. Birdamdan keyin u bug'a, yov to'shqan, eyiqchaq do'stlari bilan birlikda o'ynabdi. Ular paranglashib o'ltirganida eyiqchaq Nildan: "Sen bizga Qarbo'yni qanday yasaydiganligini ko'rsatib qo'yamsan?" deb so'rabdi. "Men qanday yasashni bilmayman, men to'g'ri bakli kichik" debdi Nil. "Yo'q, sen qila olaysan, sen kichik emas" debdi do'stlari. "Lekin men bakli kichik" debdi Nil. "Bizning uydagilar meni hech ish qilg'izmaydi. Men Qarbo'yni hargiz yasay olmayman" debdi Nil. "Sen to'q sinab boqmay turib qila olmaydiganligingni qanday bilasan?" deb so'rabdi ayiq. "Biz sana yordamlashimiz" Nil uhsung'ach. "Balkim shundoqdir" debdi bo'sh ovozda. Shuning bilan Nil asta tizilib o'ltirib, avaylabgina kichik bir qarpomizga yasabdi. U qarpomizgini yerga qo'yib, do'miltib bug'ga beribdi. Bug'a uni burni bilan ittirib yov to'shqonga beribdi. Yov to'shqon bo'lsa, arqifti bilan tepib qarpomizgini eyiqchaqqa beribdi. Eyiqchaq yana do'miltibdi. Bu chaqda kichikkina qarpomizki cho'ng, yo'g'on bir qarpomizki bo'lgan ekan. "Amdi qandoq qilamiz?" deb so'rabdi bug'a. "Qarbo'yga amdi o'tirhal cho'nglikdagi qarpomizki kerak" debdi Nil. "Uni qandoq yasaymiz?" deb so'rabdi yov to'shqon. Nil yana tizilib o'ltirib, avaylabgina yana kichik bir qarpomizki yasab chiqibdi. U qarpomizgini do'miltib bug'ga beribdi. Bug'a uni burni bilan ittirib yov to'shqonga beribdi. Yov to'shqon uni tepib eyiqchaqqa beribdi. Eyiqchaq qarpomizgini do'miltibdi. Andan uni ittirib degurak abayqi cho'ng qarpomizgining ustiga chiqaribdi. "Amdi-chu" debdi ayiq. "Amdi beshini yasayli" debdi kichik Nil yuqori ovozda. U avvalgidek avaylabgina kichik bir qarpomizga yasab chiqibdi-da, uni do'miltib bug'ga beribdi. Bug'a uni ittirib yov to'shqonga beribdi. Yov to'shqon uni tepib eyiqchaqqa beribdi. Eyiqchaq uni abayqi ikki qarpomizgining ustiga ilib puxta o'rlashtiribdi. Kichik Nil va hayvonlar kayniga yenib Qarbo'yga qarabdi. "Bir narsa kamda qiladi" debdi yov to'shqon. "Uning yuzi" debdi kichik Nil. "Uni qanday qilsak bo'lar?" deb so'rashibdi hayvonlar. "Meningcha biz yordamga muhtoj" debdi Nil. U bir isqartibla qushlarni yordamga chaqiribdi. Qaga, qizil tajli qushqashlar daraxtlardan uchib tushibdi. "Bizga Qarbo'yning yuzini yasashib beramsizlar?" deb so'rabdi Nil. Shuning bilan Qaga ikki parcha daraxt qovuzg'ini elib kelib Qarbo'yga ko'z qilibdi. Qizil tajli qush bo'lsa bir tal ko'na holrang paypoqni tepib kelib burun qilibdi. Qushqash bir muncha quruq uzumlardan yasini yasabdi. Nil o'zining yeshil sharpisini qushlarga beribdi. Ular sharpini Qarbo'yning bo'yniga yo'gabdi. Andan ikki tal tayoqchini qo'l qilibdi. Shuning bilan Qarbo'y oxiri bitib chiqibdi. Nil va hayvonlar hammasi o'zlari yasab chiqqan bu cho'ng Qarbo'yga qarashibdi va ixtiyorsiz "va" deyishibdi.
Bu chaqda tushlik tomoq vaqti bo'lay deb qolgan ekan. Kichik Nil do'stlari bilan xo'shlashib, cho'ng qarliq o'rmonliqdan o'tib, uyiga qarab minibdi. Apsi, cho'ng Sara achisi, cho'ng Lizi achisi uni saqlab turgan ekan. "Qayerga bording?" deb so'rashibdi ular cho'ng yuqori ovoz bilan. "Men bek cho'ng, yo'g'on qarbovoy yesidim", deb javob beribdi kichik Nil. "Sana o'xshash kichik bola qandoq sizga cho'ng, yo'g'on qarbovoy yasayolmaydi?" debdi cho'ng Lizi achisi. "Men bilan berib ko'rib boqamsizlar", debdi kichik Nil. Shuning bilan apsi, cho'ng Sara achisi, cho'ng Lizi achisi kichik Nilga agishib, cho'ng qarliq o'rmonliqdan o'tib qarbovoyni ko'rgili minibdi. Ular bu qarbovoyni ko'rib hayronlikdan og'izlarini ochib turib qolibdi. "Vah", debdi ular. "Buni o'zing yasadingmi?" "Shundoq, men yasidim. Do'stlarimning yordamida tan qildik", debdi kichik Nil. "Bu men ko'rgan eng cho'ng, eng chiroyli qarbovoy ekan", debdi apsi. "Shundoq", debdi kichik Nil kulimsirab. "Bizga yordamlashib, o'xshagan tushlik tomoq qilib beramsan?" deb so'rabdi cho'ng Sara achisi. "Yo'q, u qilolmaydi, u to'q bakli kichik", debdi Lizi achisi yanala. "Yo'q, men qilolayman, men kichik emas", debdi Nil. "Shundoq, sen qilolaysan, sen cho'ng bo'psan", debdi apsi. Apsi Nilni cho'nqur mehr bilan suyib qo'yibdi. Sara achisi Nilni chingida quchoqlab qo'yibdi. Lizi achisi bo'lsa yanala ishonmagandek qilib burnini qirib qo'yibdi. Nilning do'stlari uni ittirib, yo'lab qarbovoyning ustiga chiqaribdi. Nil qarbovoyning ustiga chiqib, ishonch bilan "Aslida men qilolaydi ekanman", deb varqirabdi. Shunaqa qilib bugungi ayni oxirlashibdi.